Xizmatlar narxlari bu yerda qimmat ekan. Masalan, bironta restoranga borib ovqatlansangiz, qimmat albatta. Lekin o'zingiz tayyorlasangiz, bu ancha ham arzon. Fast foodlar juda ham arzon bu yerda. E keyin bitta narsaga e'tibor berdim. Oziq-ovqatlarni har bitta o'sha oziq-ovqatning ustiga kilokaloriyasi yozilgan bo'lar ekan. E keyin bu yerda ovqatlar ancha yoqsiz. Shu narsada qiynalyapman. O'zbekistonga kelgan, O'zbekistondan bu yoqqa kelgan odam albatta ovqatidan qiynalmasa boshqa taraflari uncha qiynalishadi ovqatidan qiynalmagan o'zbekistonlikni Amerikada hali uchratmadim. Hatto bu yerda yillab yashab qo'yganlar ham ovqatdan nolishadi. Va yana bir narsa, Amerikada oziq-ovqat narxi bir necha karra oshdi, ayniqsa pandemiya davrida. Masalan, endi agar o'zbekona muhokama qiladigan bo'lsak, go'shtning narxi, sut mahsulotlarining narxi hammasi oshgan, chunki ta'minot tizimlari ishdan chiqqan va umuman yetishtirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlari ayniqsa qimmatlashgan. Chunki sarfiyat ham shunga yarasha, ya'ni ularni ishlab chiqarish ham qimmatlashgani uchun. Ya'ni oddiy amerikaliklar buni har kuni sezishadi va bundan nolib kelishyapti va Amerikada inflyatsiya nihoyatda yuqori va hozir masalan shu yerda amerikaliklardan so'raydigan bo'lsak, asosiy muammoingiz nima deb iqtisoddan dod deyishadi. Va mana endi saylovlar yaqinlashar ekan, Amerikada prezident Jo Bayden qayta saylanishga bel bog'lagan, yana ham ko'proq bosim ostida bo'ladi va iqtisod umuman hamisha muhokamada. Endi Vashingtonda uncha sezmaysiz muhabbat, chunki bu yerda doimiy ishlar bor, odamlarning daromadi joyida-da barqaror. Shu bois ham bu yerda uncha sezilmaydi. Lekin sal chekkaga chiqadigan bo'lsangiz, ya'ni bu shaharlardan tashqariga, haqiqatda hayot og'irligini ko'rasiz va bilamansiz, Detroitdan boshladingiz, Michigan shtatidan, u yerdagi manzara ancha boshqacha. Bu yerdan hozir poytaxtdasiz, u yerdagi taassurotlaringiz qanday bo'ldi? Keldingiz, siz Detroitdasiz, samolyotdan tushib oqdi. Bu real Amerika, bundan ham real bo'lishi mumkin emas. Agar Detroitda bo'lsangiz. Rostdan ham bizga kelganimizda baribir ham endi bizni avtobusda kutib olishdi, mehmonxonaga joylashtirishdi. Eng tinchroq rayonida biz mehmonxonada joylashdik, lekin aytishim mumkinki, biz o'sha dasturimizni bir qismi sifatida bitta joyga bordik, ya'ni bu yerda volontyorlik qildik. Bir odamning uyiga bordik. U yerda o'sha mahallaning ichiga kirdik. Eng chekka mahallaning ichiga kirdik. Mahallada o'sha videoga olyapman. Bu Amerikami yo'qmi degan savol ba'zida uyg'onib qoladi-da, chunki musul bor, o'sha nima deydi, axlat turibdi. To'g'ri, Amerika hech qaysi davlat mukammal emas. Ba'zi joylarda shunaqa imkon, shunaqa sharoitlar bo'lishini kutgan edim. Unchalik men uchun vav narsa bo'lgani yo'q, lekin e'tibor bergan jihatim, mahallalarda uylar bor, uylar o'sha tashlandiq holatga keltirilgan yoki uy ko'pchilik ko'chib ketgan. Shaharda mana bunday hozir Vashingtondagidek yoki boshqa gavjum shaharlardagidek odam unaqa ko'p emas. O'zi Detroitni tark etilgan shahar deyishadi. Shunaqa tashlandiq shaharga tashlandiq ham deb ham aytish kerak emas, to'g'ri emas, chunki u yerda ba'zi joylarda odamlar ko'p, lekin mana boshqa shaharlarga men o'ylagandimki, juda ham odam ko'p bo'ladi, trafik katta bo'ladi deb o'ylagandim. Yo'q, unaqa emas. Odamlar juda ham kam. Sovuq, eng yomon ko'rgan tomonim bu havoni nima deydi, juda ham sovuqligi. Va u yerda faqat qora tanli odamlarni ko'rdim. Deyarli oq tanli odamlar yo'q u yerda qolmagan. Sabablarini Vashington singari u yerda ham aholining kamida yarmi, ya'ni 50% undan sal oshqirog'i yaqin yillargacha ham qora tanlilar edi. Lekin hozirga kelib Detroit qayta uyg'ona boshlagan, tiklana boshlagan va hozirgi manzara, to'g'ri siz aytganingizdek, mahallalar ham bor, lekin 10-15 yil oldin ko'rganingizda Detroitni haqiqatda qo'rqib ketgan bo'lardingiz. Ya'ni o'sha juda ham bir inqirozdan ham battar bir muhit edi-da u yerda. Lekin borganimda baribir ham o'sha birinchi havo yaxshi emas edi, qor yog'ayotgandi biz borgan paytimizda. Keyin baribir ham shaharni atmosferasi odamlarni yuziga urar ekanda, keyin baribir nima deydi, odamlar qanaqa bo'lsa shahar ham xuddi shunaqa bo'ladi. Qandaydir depressivni shahar, ya'ni odamni stressga soladigan shahar ekanligi bilindi. Mana Vashingtonga keldik, rang-baranglik, daraxtlar ko'p. U yerda daraxtlar unchalik, biz turgan joyda daraxtlar yo'q edi umuman. Mana Amerika poytaxti ham irqiy jihatdan bag'oyat rang-barang, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, va xorijliklar, xususan mana Markaziy Osiyoliklar, shu sobiq ittifoqdan kelganlar ko'pincha o'ziga xos bir shokka tushishadi. Namuncha qoralar ko'p deyishadi. Hatto o'zlari sezmagan holda irqchilikka berilishadi-da. Sizda bu qanday bo'ldi? Qanday ko'nikdingiz atrofingizda
turli irqlarning vakillari doimiy yurganidan. Chunki endi baribir O'zbekistonda, Markaziy Osiyoda unday emas, ko'zingiz o'rgangan odamlarga, to'g'rimi? Lekin bu yerda hamma bor. Kelishimdan oldin menda juda ham tolerantman deb o'ylagandim. Kelishimdan oldin chunki har qanday irq vakili u boshqa nima deydi, odam bo'ladimi? Ya'ni u o'zini jinsini erkak va ayol emas, umuman boshqa jins vakili sifatida e'lon qiladimi? Yo'q, bu narsaga umuman e'tibor ham bermasdim. Lekin kelganimdan keyin bildim, miyamda hali tarakanlar ko'p ekan, o'ldirishim kerak ekan dedim. Chunki to'g'risi ko'zim o'rganmagan. Qora tanli insonlarni ko'rishi, lekin biz mana mezbon oilaga borganimizda birinchi qora tanli ayolni ko'rdik. U bilan gaplashyapmiz, fikrlashyapmiz. O'ylagandim, xayolimda hali ham o'shunaqa fikr bor edi-da, ya'ni qora tanli odammi, demak u hech qanaqa nima deydi, qonunni buzadigan, Amerikani o'sha mensimaydigan, befarosat, qo'pol qilib aytgan shunaqa odam bo'lgan bo'ladi deb o'ylardim. Lekin bildimki, farosatsizlik, umuman aqlsizlik, tentaklik deymizmi, telbalik bu millat tanlamaydi. Uni hech ham o'sha nima deydi, irqchilikka bog'lash, odamlarga, odamlarni tana rangiga bog'lash ahamiyati umuman 0 darajaga teng. Va bizni oilamizda mana shu narsani ham bitta qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. Amerikada haligacha irqchilik bor ekanligi haqida mana qora tanli amerikaliklarni o'zi ham gapirdi menga. Hali ham bor bu narsa dedi. Chunki ular solishtirar ekan Biden hukumati bilan o'sha Trump bilan Barak Obamani, o'sha prezidentlik davrlarini solishtirar ekanda. Keyin ular yaxshi ko'rishadi Obamani va ikki marta saylanganligi haqida gapirib, o'sha davrlar juda zo'r davr edi. Hozir biz qiynalyapmiz deb aytdi. Trampni Tramp rasist odam bo'lgan, ya'ni irqchi odam bo'lgan deb gapirishadi. Buni bu meni fikrlarim emas, bu o'sha biz bilan yashaydigan oilani vakillarini fikrlari haligacha bor, mana shu irqchilik deb aytdi. Endi amerikaliklarning Amerika haqidagi fikrlari. Suhbatimizni davom ettiramiz. Endi muhabbat, hozir endi siyosatga o'tamiz. Tashqi siyosatga. Mana Amerikadasiz, Amerikani yaqindan o'rganyapsiz, hali yana ozgina bo'lasiz bu yerda va Amerikaning o'sha Davlat departamenti yuritadigan dastur orqali bu yerga kelgansiz. Va ayni damda Xitoyda Markaziy Osiyo davlatlari bilan summit ketyapti va biz Xitoy hukumatidan eshityapmizki, xuddi mana Amerikaga o'xshab Xitoy ham Markaziy Osiyo bilan mana shunday almashinuv dasturlarini ko'paytirmoqchi. Mana shunday madaniy, ilmiy rishtalarni kengaytirmoqchi va mustahkamlamoqchi. Mana shu boradagi fikrlaringiz ham bizga qiziq. O'zbekistonda mana o'zim doimiy ravishda Amerika va Xitoy, Amerika va Rossiya, Rossiya va Xitoy qiyoslanayotganini eshitamanda. Ya'ni biz kim bilan yaqin bo'lishimiz kerak? Kimning ta'siri ostida ko'proq bo'lishimiz kerak? Yoki qaysi davlatlar biz uchun muhim degan bahs munozara tinmaydi. Mana siz uchun endi ko'rib turibmiz, Amerikadan baribir ilhomlanyapsiz. Amerikada tajriba oshirib, mana hozir qaytasiz. Xitoy deganda siz nimani tasavvur qilasiz? Uning ta'sirini qanchalik sezasiz hozir O'zbekistonda? O'zbekistonda asosiy seziladigan ta'siri Xitoyni bu o'sha iqtisodiyoti. Xitoyni umuman Amerika bilan solishtirish kerak emas, ya'ni O'zbekistonga ta'sir doirasini aytganda, Xitoy haqida hali O'zbekistonda fikrlar unchalik shakllanmagan odamlarda, ya'ni Xitoy deganda oddiy odamlarni fikrini aytadigan bo'lsam, ular faqatgina Xitoyning iqtisodiyotini, Xitoyni o'sha mahsulotlarini nazarda tutishadi. Qurilish jihatidan aytadigan bo'lsak, ko'plab kompaniyalar, masalan, sement zavodlari, boshqa zavodlarni o'sha Xitoy kompaniyasi quryapti. Mana shu jihatdan. Lekin madaniy jihatdan ta'siri hali O'zbekistonga unchalik kirib kelgani yo'q. Madaniy ta'sir, soft power, ya'ni yumshoq kuch qachon paydo bo'ladi? Qachonki o'sha joyda masalan almashuv dasturlari bo'ladigan bo'lsa. Hozircha O'zbekistonda Xitoyda Xitoyda ta'lim olayotgan o'zbek yoshlarini fikrlarini so'raydigan bo'lsangiz, ta'lim jihatidan yoki bo'lmasa masalan madaniyat jihatidan unaqa kuchli ta'sirni ko'rmaysiz-da. Amerika degan tasavvurlar Xitoydagidan ko'ra Amerika haqida tasavvurlar odamlarda, o'zbeklarda kuchliroq. Ya'ni boshqacha tasavvur qilishadi, Amerikani idealizatsiya qilishadi Xitoyga nisbatan. Xitoyda hali biz unchalik Xitoy haqida tasavvurga ega emasmiz oddiy fuqarolar sifatida. Mana endi Amerikada ham xuddi O'zbekistondagi kabi odamlar Xitoyda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni kiyib katta bo'lishadi. Katta bo'lishadi va Xitoyda ishlab chiqarilgan, deylik, uskunalardan foydalanishadi. Hayotni Xitoy mahsulotlarsiz bu yerda ham tasavvur qilish qiyin va Amerika va Xitoy dunyodagi eng yirik biznes hamkorlar. Shu bilan birga eng yirik siyosiy raqiblar. Iqtisodiy jihatdan ham raqib deymiz ularni. Mana O'zbekistonda
Xitoy ta'sir kuchayapti. Ya'ni O'zbekistonda hozir Xitoy eng yirik investor. Butun Markaziy Osiyoda eng ko'p sarmoya olib kirgan va sarmoya va'da qilgan va qarz bergan, masalan, Qirg'iziston va Tojikistonda ayniqsa eng kuchli tomon bu Xitoy. Ya'ni Xitoyga nisbatan qo'rqinch bor deydi-da ba'zilar. Endi bu ekspertlarni aytayapman, siyosiy tahlilchilarni, ya'ni Xitoydan xavfsirash bor, Xitoy bizni ertaga yamlab yutib yuborishi mumkin degan qo'rquv bor deyshadi. Siz kabilar, sizning mana tengilaringiz, universitet o'qib yurgan paytingizdan ham masalan eslashingiz mumkin. Qanchalik Xitoyga o'sha negativ, salbiy yondashuv bor deb o'ylaysiz? Xitoy endi u yerda davlatchilik tizimi umuman boshqacha, ya'ni bu yerda sotsial tuzum bor. U o'sha tomonlama bizga sal yaqinroq bo'lishi mumkin. Masalan, O'zbekiston biz aytishimiz mumkin demokratik davlat, lekin unda olib qaraganda kapitalist davlat ham emas. Shuning uchun Amerikaga o'xshagan kapitalistik bozor iqtisodiyoti yaxshi rivojlangan davlat ham emas. Biz shu sababli balkim o'sha davlatchilik tuzumi, u yerdagi odamlarning fikrlari balkim amerikaliklardan ko'ra xitoyliklarga biz shu tomonlama yaqindirmiz deb o'ylaymanda, ya'ni fikrlash doiramiz, ya'ni bizda nima deydi, kollektivlashtirish bor. O'zimizni manfaatimiz emas, odamlarni, jamiyatni manfaatini ko'proq o'ylashimiz kerak degan tushunchalar bor. Balkim shu tomonlama biz xitoylarga, xitoyliklarga yaqin bo'lib qolishimiz mumkindir, lekin hozirgi kungacha biz masalan Xitoyni qandaydir bir ta'sirini unchalik hayotimizda sezganimiz yo'q. Qanday ta'siri? Ya'ni aytmoqchimanki, bizga bir ta'sir, bosim tomonlama unaqa narsa bo'lgani yo'q. Nima aynan iqtisodiyot ta'sir qilishi mumkin deb aytish mumkin. Lekin masalan yoshlarni o'zini Xitoy haqida so'rasangiz, yoshlardan mana o'zim tengi yoki mendan kichkina o'sha avlod vakilidan so'raydigan bo'lsangiz, Xitoy haqida deyarli tushunchaga ega emas. Amerika haqida so'rasangiz, ularga qiziq. Chunki sababi masalan Amerikaga mana keldim, yaqinda kelganimga uch bir oy bo'ldi. Mana allaqachon bir oy bo'lgan bo'lsa, Amerika haqida, Amerikaga qanday borsa bo'ladi? Qana qilib bu yerdan o'sha viza olsa bo'ladi? Green cardda qanday o'ynasa bo'ladi? Mana shunaqa savollar juda ham ko'pda. Xitoyga biz endi kirib kelyapmiz. Shuning uchun hali Xitoy haqida unchalik tasavvurga ega emasmiz deb o'ylayman. Xitoy sehrli diyor emas hali. Yo'q, hali sehrli diyor emas Xitoy. Lekin aylanishi mumkinmi? Meni fikrimcha unaqa aylanishi mumkin emas hali, chunki ungacha Amerikani ta'siri yana ham kuchayib ketadi deb o'ylayman. Qisqacha, Rossiyani kichi. Masalan, mana Ukrainada urush boshlanganidan beri Rossiyaga nisbatan yondashuv, qarash ancha salbiylashdi. Rossiyadan qo'rqish hozir juda ham kuchli, nafaqat oddiy odamlar orasida, balki hukumatning o'zida ham-da. Mana biz ham kuzatib kelamiz. Siz uchun Rossiya nimani anglatadi hozir?